عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إني أصبت ذنبا عظيما، فهل لي من توبة؟ عبد الله بن عمر رضي الله عنهما روايت قلدلر. Bir kişi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in adlara geldiler. Dediler: ya Resulallah, ben katta günah kıldım. Tavba var mı dediler. Yani tavba kılsam Allah kabul kıldı mı dediler. Fekale helleke min Peygamberimiz aleyhisselam sorardılar: anan var mı? Kale la, anam yok dedi. قال فهل لك من خالة؟ قال نعم. قال فبرها. رواه الترمذي. شنو پیغمبر علیه السلام yana so'radilar: "Xolang bormi?" "Xolam bor" dedi. "Borib o'shanga yaxshilik qil" dedilar. Qarang, gunohi kabiralarga kafforat. Katta gunoh qildim, tavba qilsam bo'ladimi deb so'raganlarda yo'lini "Onang bormi?" dedilar. Yo'q. Xolang bormi? Xolam bor. Borib unga yaxshilik qil dedi. Bundan ortiqroq bashorat bo'ladi. Gunohlarimiz o'z-o'zidan yuvilib tursa, bu ishimiz gunohlarga kafforat bo'lsa, biz qayerdan najot topamiz? Bu masala bugungi kunda juda muhim masala. Har kuni bor. Har kuni olib kelishyapti. Hech narsadan qo'rqish yo'q. Nasihat quloqlariga kirmaydi. Juda og'ir masala. Arzimagan mol-u dunyo matohi, arzimagan narsaga kelisholmaydilar. Nafs, manmanlik, kibr-havo odoy tomon qo'ygan.